1889 yılda arkitektör Stefan Sylvester ve kuruvchi Gustav Eiffel tomonidan barpo etilgan Eiffel minorasiga 2015 yılning oxirigacha 200 milyon kişi çıkkan ekan. Og'irligi 10 ming tonna va balandligi 324 metrni tashkil etgan mazkur minorani tozalash uchun ishchilar kuniga 400 litrga yaqin yuvish uchun ishlatiladigan suyuqlik sarf qilisharkan. Shunga o'xshash Eiffel minorasi haqidagi qiziq va antika ma'lumotlarini Turfa olam hozirgi videoroligida sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. 1887 yil Eiffel minorasining qurilishi endigina boshlangan paytda Fransuz yozuvchisi Guy de Maupassant shaharning qoq markazida bunday yoqimsiz temirni har kuni ko'rishga odamlarning toqati yetmaydi. Shu sababli uni qurilishini to'xtatish kerak deb o'z atrofiga bir qancha e'tiborli kishilarni to'plab, hatto minora qurilishini to'xtatmoqchi bo'lgan ekan. Yaxshiyamki, Gustav Eiffelning qattiqqo'lligi uni va tarafdorlarini yengib chiqqan. Eiffel minorasi aslida Fransuz inqilobining 100 yilligiga atab 1889 yilda quriladi. Keyin esa tasavvur qiling 20 yildan keyin uni yana yig'ib olishlari kerak bo'lgan. U aslini olganda 20 yilgina ko'rgazma sifatida Parijda turish kerak bo'lgan. 1909 yilda qurilish mas'ullari va Fransiya ma'muriyati yig'ilib uni qoldirishga qaror qilishadi. Mana fakt. Bu ma'lumot haqiqatdan qiziqarli, ishoning. Ikkinchi jahon urushi davrida, ya'ni 1940 yilda Gitler Fransiyaga g'oliblarcha kirib boradi. Shunda u askarlariga Eiffel minorasining eng baland nuqtasiga fashistlar Germaniyasining bayrog'ini o'rnatishni buyuradi. Askarlar esa minoraning lifti ishdan chiqqanligi sababli unga Gitlerning bayrog'ini o'rnata olishmaydi. Shundan keyin butun Yevropada Gitler Fransiyani bosib oldi, ammo Eiffel minorasini bosib ola olmadi degan gap bor ekan. Eiffel minorasini mutaxassislarning ishlab chiqqan loyihasiga ko'ra, zangdan, ya'ni korroziyadan asrash maqsadida har 7 yilda 60 xil rangdagi bo'yoqlar bilan bo'yab chiqishadi. Unda ham hammasi qo'l kuchi yordamida amalga oshiriladi. Ma'lumot o'rnida 60 xildagi ranglarni har qaysini minoraning har xil qavatiga ishlatishlarini aytib o'tamiz. Eiffel minorasi 20 asrning o'rtalarigacha, ya'ni 2 jahon urushi davrigacha reklama uchun eng qulay va qimmat maskan hisoblangan. Endi fakt keltiramiz. 1925 va 1935 yillarda avtomobil ishlab chiqaruvchi Citroen kompaniyasining reklamasi minoraning 4/3 tomonida osilib turgan. Bu reklama esa o'sha davrda qilingan dunyodagi eng mashhur va qimmat reklama bo'lgan ekan. Eiffel minorasi Fransiyada o'z joniga suiqasd bo'yicha ham eng muhim rol o'ynaydigan bino yoki minora sanaladi. Har yili har 1000 kishidan 17-tasi mazkur minoradan o'zini yerga tashlashni ixtiyor etarkan. Fransiyada Eiffel minorasidan sakrab o'z joniga qasd qilganlar juda ko'pchilikni tashkil etarkan. Buni eshitib yuzingizga tabassum yugurishi tabiiy hol. 1925 yilda firibgar Viktor Lustig butun Eiffel minorasini tasavvur qiling turishi bilan birga Metallolomga, kuchli metal zavodining egasiga sotishga muvaffaq bo'lgan ekan. Keyin esa firibgar pullarni olgan zahoti Fransiyadan qochib ketadi. Zavod egasi minorani buzishga butun bir guruh ishchilar bilan kelgandagina aldanganini tushunib yetadi. Eiffel minorasining bugungi kunda kichikroq nusxalari jahonning ko'plab mamlakatlarida qurilgan. Jumladan ular Amerika Qo'shma Shtatlarining Las Vegas shahrida, Xitoyning Shenzhen shahrida, Ruminiyaning Slobozya shahrida, Daniyaning Kopengagen shahrida, Bulgariyaning Voronej shahrida va yana Qozog'istonning Oktov shahrida qurilgan va hozirgi kunda shaharning ko'rkiga ko'rk qo'shib turibdi.
odamlarning aqldan har xil tarzda ozib qolishlariga hozirgi ma'lumotda guvoh bo'lasiz. Amerikalik Erika Lavri ismli ayol 2007-yilda Eiffel minorasini sevib qolib, u bilan turmush qurgan ekan. Hozirda uning ismi Erika Eiffel. Minoradan oldin o'sha ayol Berlin devorini sevib qolgan ekan. Yaxshiyam sevgi to'ygacha yetib bormagan. Bo'lmasa uning ismi Erika Berlin bo'larmidi? Turfa olamni kuzatishda davom eting, like bosishni unutmang. Eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.